Dedimi? Ha, dedimi? Bechora tulki. Qayoqqa ketdi? Ada, ada. Otning iltimos, uni sevgani ko'rdim. Voy, qanaqa sevgani qo'shdi? Shu kerakmi menga? Ana, dedimi? Dedimi? Bilmadim. Hujraga kirib ketdi, qochdi. Voy, qani, dedimi? Dedimi? Ye. Kim bo'ldi bu? Kim bo'lsa ham jasoratli bola ekan. Tulkini ishlab berdi-ya bizaga. Voy, молодец. Qani, bu yoqqa kel. Necha yildan beri usholmayotgandi. Teringga somon tiqaman. Hamma tovuqlarimni yeb ketding san. Ana endi o'zing. Qizim bo'lsa shunga berardim. Har bitta tovuq uchun bitta bitta so'rab olaman. Mo'min aka, tulkini qayerdan topdingiz?